yerlerde ne tamam indi. Kışlağım gel ketaman indi. Sana küylep canım utarman indi. Dostanlar gel doldu yüreğim. Sensiz dünya canım çünçeler tavar mı? Yana buzları buldu yüreğim. Turnalar uçup gitme o da başka tamam gel. Uçup gitmen bir kanam yürekken. Kamilaka avvalambor, sizni ko'rib turganimdan juda ham xursandman, chunki sizning qo'shiqlaringizni tinglaganda eng avvalo meni xayolimga bolalik yillarim keladi. O'sha beg'ubor xotiralar qayta tiklanadi. Mana shu 20-30 yillar ortga qaytganda nimalarni ko'proq bir sog'inch bilan esga olasiz o'sha davrlardan? Oqibatda, oqibati yaxshi edi. Muomala yaxshi edi. Katta kishiga hurmat qilishlar, kichik kattani hurmat qilishlari. Hamma narsa shunaqa narsalar esga tushadi. Yaxshi, samimiy hayot edi, go'zal hayot bo'lgan. Yoshligimiz Xudoga shukr, yaxshi bir yaxshi insonlar bilan o'tgan demoqchiman endi. Oqibat. Qancha odamlar orttirdik, oshnavoyni orttirdik, tanish bilish, bola chaqali bo'ldik, nevarali bo'ldik deganda Xudoga shukr, boshqa gapsiz yo'q. Alhamdulillah Xudoga shukr. Kamil aka, mashhurligingiz juda ham bir yuqori nuqtalariga chiqqan paytlaringizga guvoh bo'lganmiz. Albatta hozir ham mashhurmasiz demoqchi emasman, lekin mana shunday ovoz, mana shunday uslub juda bir chiroyli repertuarga ega bo'lgan holda vodiy miqyosida mashhurlik bilan cheklanib qoldingiz. Buni sabablari nima deykin? Bular haqida ham o'ylab ko'rasizmi? Ozgina bir mazalar qochdi, kasal bo'ldik. U bo'ldi, boshda bor ekan mehmon. Shular kuzatdik. Ana farzandlar endi to'ylar bilan bo'lib, ishlar bilan bo'ldi endi. Dadam berib qo'ydik, boshqa bo'ldi. Vodiyda qolishda ko'proq bo'ldik, onam oldida yaqinroq bo'lish uchun. Endi Toshkent kelgandan keyin poytaxt kelganiga o'zi tushunasiz, qolib ketish kerak. Turpoq og'ir deydimi? Vaqt soat tushganda endi mana aylandi, bilib biz shu kunlarga yetkizganiga shukr, Xudoga shukr. Mana boshimga har xil tashvishlar, savdolar tushdi degan gaplarni aytyapsiz. Mana shu narsalar sizni oxirgi yillarda yaratayotgan qo'shiqlaringizda ham o'zini aksini topayotgandek bo'ladi-da. Masalan o'sha bitta qo'shig'ingizda aytiladiki, ne savdolar o'tmadi boshdan, toshlar chiqdi minnatli oshdan, daryo to'ldi men to'kkan yoshdan, meni faqat Alloh qo'lladi, o'zi to'g'ri yo'lga yo'lladi degan satrlar bor-da. Nima bo'ldi sizga? Ko'p yomonlik qilishdimi hayotda? Bo'lgan. Nimalar bo'ldi? Endi har xil ishlar bo'lgan. Yaxshilik ham ko'rdik, Xudoga shukr, yaxshi odamlar ham ko'rdik. Endi har xil bo'lar ekan. Endi aytadigan bo'lsam, juda ko'p. Xudoga shukr, aytmay qo'ray eslasam yana yuragim orqaga tortib ketib qoladi. Vaqt soat kelib, kerak bo'lsa qo'lini bergani ham orini uyatishdi, kulishdi. O'sha ashulaning ichida nima bo'lsa, xuddi narsa shu narsa bo'lgan narsa. Sharob deya og'u to'ksalar, yo'limga choh qazib kutdilar. Xolim ko'rib kulib o'tdilar. Meni faqat Alloh qo'lladi. O'zi to'g'ri yo'liga yo'lladi. Kamil aka, yaxshi qo'shiqlaringiz ko'p. Lekin mana shularni orasida o'zingiz eng yaxshi ko'rgani, doim aytkis keladigan qo'shig'ingiz qaysi? Chumolini yaxshi ko'raman. Chumoli degan qo'shiq. Shuni eshitsam, shu odamlar demandek, ular ham eshitsa o'zlariga kerakli yana qolishadi deyman-da. Nima uchun aynan chumoli? Bir joyda dam olayotgandik, Nozimjon. Dam olayotganda shoir kelib, chumolining uyini ko'rib qoldi. Inanmaydi qilsin. Keyin ketyapti, bir-biriga oqibatini ko'rib qoldi. Hali biznikilar qanday yo'l bermaydi-yu hali odamzod. Meniki bo'lsa meniki deydi. Bu bechoralar bir-biriga yo'l berib, inoqlik bo'ladi. Uni ko'rib, aka, mana qanday bo'lyapti, yozib berib ko'rdi. Mana boshida chumoli deganiga qilmadim hali. Chumoli deb hali o'zimiz o'rganib qolganmiz ko'rib. Ana undan keyin ichkariga kirib kelsam, ichkarida ashuncha ishlar bor ekan. Shu qo'shiqni qilamizga tushib qoldik. Mana buni o'zi qilib o yoshligimda o'sha paytlarda qilgan edik. Lekin odamlar hammasi osmonga qarab yurgan paytlari, ayaq tayi qaramaydigan paytlar, chumoli desang, qo'y yig'ishtir deyishar.
Hozir mana Xudoga shukr chumolni mag'zini chaqishib, o'zlarisiga hayotdan dars olishyapti-da, shunaqa bo'lsa kerak. Shuni aytsam, odamlar shu oqibatli bo'larmikin deyman-da. Bir-biriga. O'z rizqini o'zi tashiydi, sudralsa-da mag'rur yashaydi. O'z rizqini o'zi tashiydi, sudralsa-da mag'rur yashaydi. Odam shundoq bo'lsa koshkiydi. Odam shundoq bo'lsa koshkiydi. Chumoliga havasim kelar. Chumoliga havasim kelar. Komil aka, sizni eng mashhur qilgan qo'shiqlardan biri bu Sevganim qo'shig'ingizda. Mana shu qo'shiqdagi dard shoirning dardimi, sizning dardingizmi yoki shunchaki mavzu sifatida yozilib yaratilgan qo'shiqmi? Shoirni dardi bu kishi, bu shoirni. Qizilqiyada bir Karimjon degan akamiz bor. Shu kishim yozib berganlar. Shu chiroyli chiroyga dardini qo'shib qilib berganman, yoqqan ekan shuni aytdik. Shu qo'shiq bilan haqiqatan ham vatanimda muhabbat yo'lida jon berar gullar. Odamlar gullarga hayratdan qo'yingiz. Kim terib, kim sotqin qo'lida qo'llar yig'layotgan gulni o'pib siyingiz. Quyoshning asliga yetolmay bugun zorlanib botadi oy ham xushbikun. Birovning uyida yig'lab to'lg'ani sevganim güzelim can ginem idi sevyanım ay güzelim can ginem. Yangi yo'nalish qilganman. A shundan ichida she'r aytish. Boshqa katta hofizlar ko'rib, "Ey hofiz, bu qanaqa bu?" deb ustimdan kulishardi. Hozir mana hammasi she'r olib aytib yurishdi. Bolalar kulishardi-da, juda katta hofizlar bor, o'zlari bilishadi. Ey, bu she'rni nima qanaqa nima kerak boshlarni ichida u deshi. Shunaqa bir har xil bo'lib yangicha uslub topib she'r aytishga o'zimga ma'qul topganman-da, yo'l topganman, yo'l bunda yo'l emas u. Nimagadir shunaqa turtki bo'lgan. Uslub yaratgansiz. Da, da, da. Aldanıp mana uçtukum yer kalan kaşımdan deryada sel akar döken yaşımdan neye oylar çıkamadı yalnız başımdan bir kulak doğdum sevgen yarımdan sevgenim güzelim cahalım yine muhabbet yolunda can verer güller adamlar güllerge heykel koyunuz. Kim kirib, kim sotdim qo'lida qo'llar yig'layotgan gulni o'pib suyingiz. Qo'ldagi gulimni birovga berdim. Birovni gulini qanday hidlayim? Men sevgan yorimni do'stim olganda bu olam azobga qanday chidayim? Endi esa behuda yoshlar, qalbim tirnar to'qnashib ko'zlar. Qalbim qabri bo'lding bir umr. Hayır endi devafo qoshlar quyoshning vasliga man yetolmay bugun zorlanib botadi oy ham ushbikun. Quyoshning vasliga man yetolmay bugun zorlanib botadi oy ham ushbikun.
Firavunning qo'ynida yig'lab to'lg'aning. Sevgi, sevganim, yuzalarim, jonginam eding. Sevganim, yuzalarim, jonginam eding. Komlaki mana shunday o'ziga xos uslubdan tashqari yaxshi eslayman. To'ylarda qiziq bir odatingiz bor edi. Ya'ni to'y aynan avj nuqtasiga chiqqan paytda to'satdan ovoz kuchaytirgichlarni o'chirib, tor bilan davra aylanib qo'shib aytardingiz-da. Bu nima endi? Shu jonli ijroga bo'lgan muhabbatmi yoki shu ovozni imkoniyatlarini ko'rsatish maqsadi bo'lganmi? Dardda dard. Yoshligimiz kuch-quvvat bor. Nima baqirish kerak emas, baqirib. U mahalda ham baqiradigan ashulamiz Dadaxon Hasanov qo'shig'i edi, Shaydoni ko'ring. Shaydoni ko'ring, tunlari bedomor bo'libdir. Yor hasratida xastayu bemor bo'libdir. Ko'zlariga u dunyo tayu zomor bo'libdir. Ishq o'tida kul bo'lmoqqa tayyor bo'libdir. Biz nimaga aytmoqchiman? Yoshligimda ko'rganman hofizlar aylanib yurib ashula ichganini ko'rganmizlar. Davralar aylanishi. O'sha paytdagi yosh ko'rganmiz, xudoga shukr. Endi hozir yoshda ko'rmagan u narsani. Ashinga ham shu narsa dalda bo'lganman. Xudoga shukr deyman. Boshim aning ostonasida xomor bo'libdir. Shaydoni ko'rib tunlari bedomor bo'libdir. Yor hasratida xonasida yo'q bemor bo'libdir. Xomor bo'libdir, ey zomor bo'libdir. Zomor bo'libdir, ey zomor bo'libdir. O'sha paytlarda qo'shiqlarni yaratishda g'azallarga ham ko'p murojaat qilardingiz-da. Shulardan bittasi mana Zebo qo'shig'i. Chustiy g'azali bilan. Mana shu qo'shiqni yaratilishi qanaqa bo'lgan? Xudoim shunaqa bir ilhom berdi, kitobni oldim. Ma'qul tushib qoldi. She'rlari, ma'nolari zo'r. Endi yoshlar bor. Keyin Chustiy juda zo'r yozganlarda. O qancha ashulalar bor. Bir ikkita qo'shiqlarni qilganman. Mening shaydoligim zebo zeboligingdan, tilim go'yoligi danoligingdan, yetolmay suhbatingga zor bo'lmoq uchun nigorim ancha beparvoligingdan, zebo zeboligingdan, haddano danoligingdan. Uzoqlashmar ko'zimdan ham bir nafas, qarab bahra oray parvoligingdan. Uzoqlashmar ko'zimdan ham nafas, qarab bahra oy parvoligingdan. Baxt so'rardim yetsin sen bir ma'noroyim, tirikman o'rgilay paydoligingdan. Zebo zeboligingdan, haddano danoligingdan. Zebo zeboligingdan, ey haydodan. Bu qo'shiq bilan bir paytlari mana Xudoga shukr O'zbekiston kanalida Bahodir Jonaga Qosimov degan rejissyor bo'lardi. Bizdan shu yozib olib, shu ertalabda qo'yib turardi. Saharlab, alay assalom O'zbekistondan oldin ertalab qo'yib turardi. Xudoga shukr qilaman shunaqa narsalar kelganiga, ilhom berganiga, shunaqa narsalar qattiq kelganiga shukr qilaman. Komlaga bilaman, bu savolni sizga juda ham ko'p berishgan, lekin albatta muxlislar qiziqqan inobatga olib yana bir aniqlik kiritib ketsak-da, bilamiz mana siz Qirg'izistondansiz, o'zgandansiz, lekin Farg'onada yashab ijod qildingiz, mana shu yerda
mashhur bo'ldingiz. Umuman o'sha Farg'onaga kelib qolishingiz qanday bo'lgan? 1986-yili rahmatli o'quv akalar bilan o'zgindan kelganmanda, olib kelishganman bo'lgan. Meni bir yil o'quv akalar bilan malaka oshirish deydim hozirgi tilda bilib yurganman ustozlar bilan. Ana undan keyin Karim akaga yurdik, Marg'ilonga o'tdik, Marg'ilonda yashadik bir yil. Oltiariqdan Marg'ilonga o'tdik. Endi Marg'ilondan Farg'onaga o'tdik. Farg'onani tutib vaqtiga qolib ketdik. Uylandim, yorimni topdim, umr yo'ldoshimni. Buda farzandlilar bo'ldik, nevaralik bo'ldik. Endi Xudoga shukr, endi peshonangga yozganini deydi-yu. Xudoga shukr qilaman mana shu joyga meni olib kelib, shu qo'shiqchi qilib qo'yganiga Xudoga shukr. Chunki ota-onam san'atkor-da. Qisqa qilib aytsam, sizga tug'ilgan makonim Qirg'izistondir. Unda o'tgan mening bolaligim ham menga ilhom bergan buyuk bo'stondir. Ilk ona sutiday labda qolgan tam faqat sen tufayli go'zal Farg'onam. Shunaqa bir Farg'onaga rahmat, bag'ri keng ekan, shuncha mana shu yurib bizana Xudoga shukr. Kamil aka, bugun muxlislaringiz uchun qaysi qo'shiqni xirgoy qilib bermoqchisiz? Rahmatli Abdulla aka Ortiqov degan akamiz bo'lgan. Juda ustoz. Shu kishim yonimda yurardi, shu she'rlarini qilib bir yoshlikdagi ashulam aytib beray o'shani, bir shu. Qayda qoldi bahonorim, shudring ichgan nahorim va bolalik jahonim, sog'inib ketdim juda, izlayman yona yona. Vaqt yoshlikni oldi yana, ne kuylarga soldi yana, qayerlarda qoldi yana, sog'inib ketdim juda, izlayman yona yona. Qo'llaringning rozi qani, gullaringning g'ozi qani, umrimning yozi qani, sog'inib ketdim juda, izlayman yona yona. Kamil aka, suhbatimiz nihoyasiga yetib boryapti. Mana shu suhbat oxirida nimalar deyishni xohlardingiz? Marhamat. Zamon tez o'zgarib ketyapti. Shunda men xohlardimki, Nozimjon, odamlar bir-biriga oqibatli bo'lishini xohlayman. Hurmat qilishni xohlayman. Sozanda san'atkorlar ham, usta shogirdlar bir-birini hurmat qilishini yaxshi ko'raman. Hozir oqibat yo'q sozanda, shogirdlarimizda uncha anaqa yo'q. Birinchi bo'lgisi kelaveradi. Lekin sendan oldin odamlar bor, uni tushunishmaydi-da. Shunga sal iloji bo'lsa, oqibatini tuzatish bo'lsa, bir-biriga chiroyli bo'larmidi-da, xalqni oldida biz san'atkor gadoni dushmani gado bo'lib qolyapmiz-da endi qo'poraydi. Oldinlari ustozlarni hurmat qilishib, o'zingiz yaxshi bilasiz buni. Uyiga borib, qarab, hurmat qilib, duosini olib. Hozir mana oddiy misol, yosh bolalar qo'shig'imizni so'ramay ham aytib borishyapti. Men qo'shig'idan qizg'anganim yo'q. Lekin birozim so'rab, shu ashular уже singi bo'lgan shular xalqni ichida. Lekin uni o'zgartirib, buni qilishadi, nima kerak bor deyman dedi. Aytib qo'y, o'shanaqa qilib, bir qilib. Unga nima kerak bor? Omadlarini bersin hammasini. Kelishib iltimos qilib so'rashsa, bajonidir. Men ojizman, bir narsa degan ularga. O'zim sodda kichkina odam bo'lsam. Mashinga insof bo'lsa, bersin hammaga, hamma qatori bizga ham bersin, xudo xolisa. Kamil aka, bugungi suhbat uchun avvalo sizga rahmat aytaman. Men niyat qilamanki, mana ba'zi bir san'atkorlarda umrini ma'lum bir davrga yetgandan keyin qanaqadir ijodini ikkinchi bir bosqichi boshlanadi, yangi bosqichi boshlanadi. O'ylaymanki, mana shu 55 yosh siz uchun ham ijodingizni bir yangi davrni boshlab beradigan bir palla bo'lsin-da. Unaqa suhbatlarimiz hali davom etsin. Ijodingizga omad tilayman, sog'-salomat bo'ling. Amin. Yana bir narsani aytib o'tmoqchiman muxlislar uchun. Mana bugun suhbat bahona sizni bir 3-4 ta qo'shiqlaringizni yangicha bir ko'rinishda tasvirga tushirib oldik va Xiyobon kanali orqali buni vaqti-vaqti bilan muxlislar e'tiboriga mana shu qo'shiqlarni havola etib boramiz. Demak, aziz muxlislar, Xiyobon kanalini kuzatishda davom eting. Kamiljon Jo'rayev san'atidan bahramand bo'ling. Ko'cha ko'yda uchratganda siz meni pinxonamdan, shoh qizlarga meni aslo
demang birov shoda shoda marvar tillar bo'yningizdan yo'q jonim ayting nega bo'lsang ko'nglingizdan